Keley ko'nglim million yillik arazlarni unutgul. Sen gunohkor, men haq degan farazlarni unutgul. Bilsang agar talosh bo'lgan adolat bir donadur. Sen bilan men og'a ini, uch bizga onadur. Ko'ngilsizlik og'u ekan yeganim yovonimga, yo'lda yotgan tosh ekan u botdiku tovonimga. Yo'llaringga ko'z tikib zor nursizlanar nazarim. Asli seni chorlamoqqa nazorim bor nazarim. Faqat sensiz bu dunyoda ko'p tar qolgan joyim bor. Kelsang mudom qo'llarimda bir piyola choyim bor. Qaldirg'ochday hech qursa bir bahorlarda kel ko'nglim. Tanti do'stday eshik qoqib nahorlarda kel ko'nglim. Tun kechalar cho'milib oy ko'zimdagi yoshimga, sutda yoppoq shulalarin to'kib bo'ldi boshimga. Ortiq seni qistamoqqa ko'pam sig'maydi haddim. Shundan aytkil kamon bo'lmay adil qomatim qaddim. O'yin qaroq bolalikday qayerlarga ketgansan, kimni gul-gul yashnatib kimni shodimon etgansan. Kelmasang gar bu umrni, bilolmasman ne turman. Yo manziling ayt orqingdan, boshim olib keturman. Keley ko'nglim million yillik arazlarni unutgul. Faqir bo'lsang, fuqaro bo'lsang, yursang yirtiq toning yelkangda, faqat sevging sabab qishda ham harorating to'nmasa tanda. Yuragingda ungan shu gulga kecha kunduz tarasang suvlar, yashayversang umiding ulkan, o'zing oltin va o'zing zargar. Yashayversang oyday bir qizga bor yo'g'ingni baxsh etib butkul. Toju taxtdan olis olista o'zing podshoh hamda o'zing qul. Ko'p seryamoq ersada to'ning, butun bo'lsa senda iroda. Yashayversang orzuing ming ming, o'zing soqiy ham o'zing boda. Yashayversang va lekin bir kun xuddi haqqi bordayin tikka, kirib kelsa ko'nglingga dilxun amri vojib qaysar malika. So'ng kun bo'yi ko'zingdan ketmay, yuragingda sayritib yursa va bir og'iz so'ramay netmay avaylagan gulingdan kulsa, vujudingni bossa tahlika, arzigaydir indamay o'lsang, sevib qolsa seni malika, senchi faqir fuqaro bo'lsang. Bugun turib-turib ko'kayim cho'kdi, sizni ko'rgim keldi nafatan tuyqus. Bog'larda daraxtlar ko'nglini to'kdi, aldadi kelmaydi umidim uz. Shunday oqshom oldi, tong otar oldi, siz kelar yo'llarga boqdim intizor. Bilmayman bog'larga kim ko'ngil soldi, bog'larning men bilan nima ishi bor. Nima ishi bordir yo'lning men bilan, ranjib yurmog'imdan ne naftir unga. Yo'l nega eshilib kulgani kulgan, mening tosh boshimga tushgan bukunga. Battar lovullatib istagim cho'g'in, qaro tun shoshilib qo'ndi yelkamga. Bular buncha kuydi mening bor yo'g'i, yor sizni bir bora ko'rgim kelganga. Kimga keragi bor tant ko'nglingning, yo'lovchi shamollar tinglamas aslo. Ularning sensiz ham tashvishi ming ming, sensiz ham sho'rliklar quvg'indi gado. Ishonib bo'lmaydi yulduzlarga ham, tunlar quchoqda yonadir faqat. Bog'larning boshidan yog'ilgan shabnam bahorga nisbatan ming bor muvaqqat. Fasllar bevafo, umr o'tkinchi, do'stlaring xoyindir dushmaning nomard. Bilaman yo'qolgan martning ham tinchi, fevralday tark etar bir kun mart. Bilaman qolmadi endi biron sir, qolmadi loqal taskin ham deysan, lekin to'lib ketgan dilni baribir ishonging keladi kimgadir ba'zan.